Ona ishga ketayotgandim. Mana shu pulni olingda, qarindoshlar hammasini ko'rib chiqing, silai rahimni unutib qo'ymaylik. Duo qiling, ketolman ishga. Bolam, o'zingda pullaring bormi? Biringga 1000 bersin. Omin, Allohu akbar. Onajon, assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Sizga ho'l meva olib keldim. Yaxshi qilibsan, bolam. Bolalaringga yedirib qo'yaman. Ona, bolalarim sizni yoshingizga chiqqancha ancha muncha edi. Buni sizga olib keldim, o'zingiz xonangizga olib kirib yeng o'zingiz. Hop, bolalaring bilan birga yeymiz. Voy ona, yana bolalaring deysiz. O'zingiz yemay yoshligimizda bizaga yedirdingiz, o'zimiz qolib yana bolalarimni o'ylaganingizni qarang, ona. E bolam, e, qanaqa qilib tomog'imdan o'tadi? A, ular yeganini ko'rib maza qilaman de, bolam. Adasi, bugun oyijon lag'mon qilib bering degdilar. Mazam bo'lmayapti. Ha, onam aytgan bo'lsa qilib berdi. Bu dunyo qaytar dunyo. Onamga nima yaxshilik qilsang, kelinimizdan qaytadi, onasi. Adasi, mani bilasiz, ovqat qilishdan qochmayman. Bugun negadir вообще holim yo'q. Ha, bo'ldi, tushundim. Sen kirib damingni olavergin, bo'lmasa man onamga sekin tushuntiraman. Kechgacha yaxshi bo'lib qolsang, onam bilan seni olib restoranga borib ovqatlantirib kelaman. Bolam, kelin o'zi ovqat qilmoqchi edi-yu. Nima qilarding ovora bo'lib? Keliningizga ovqat qilib o'tirma dedim, ona. Anchadan beri qarasam, restoranga olib bormayman. Kelingiz bilan sizni bir aylantirib kelay. Bolam, judayam to'g'ri ish qilibsan. Kelinim ham juda charchab ketuvdi. Bir borib maza qilib ovqatlanib kelaylik. Yuring, onajon, ketdi. O'rtoq, uylaring muborak bo'lsin. Rahmat. O'rtoq, shu boyib ketishingni siri nimada? Ha, bilmadim, onam duo qiladilar, kelining duo qiladilar, qarindosh urug'lar bilan bordi keldimiz yaxshi, balkim shungadir.